depressionni holatda bo'lganman. Hech nima qilish xohlamaganman. Sog'lig'imgacha yetib kelgan, shu birdaniga ves olardim. Psixologga borganimda, "Men sizga yordam bera olmayman" dedilar. I farzandimga ham uni qarashni xohlamasdim, hech nima xohlamasdim. Ertasi kuni meni qo'limga 2000 dollar pul keldi. Juma shokma. Men har doim nimadir o'xshamasa hayotimda men ota-onam aybdor. Men odam aybdor, onam aybdor, hamma aybdor. Faqat men yaxshiman deb o'ylaganmanmi? Assalomu alaykum. Ismim Feruza, Toshkent shahridanman. Yoshim 31 da. Nargis Atarovaga kelguncha depressionni holatda bo'lganman. Hech nima qilish xohlamaganman. 4 yildan beri psixologiyada bo'lishimga qaramasdan, shuncha psixologiyani o'qiganman, prof kurslarda ham darajada harakat qilganman, o'qiganman yarmigacha, конечно, но rezultatga chiqa olmasdim. O'zgarish bo'lmasdi. Battar bo'lganda tuyulaverardi hamma narsa. И уже sog'lig'imgacha yetib kelgan, birdaniga ves olardim. Ajrashdim, уже ikkinchi turmushimdan ham ajradim. И farzandimga ham уже qarashni xohlamasdim, hech nima xohlamasdim. Qo'pol qilib aytganda, даже nima uchun yashayotganim uchun emasdim. Yashash ham qiyin degida xuddi. Ertalab ko'zimni ochishni ham xohlamasdim. И психологlarga уже oxirgi психологga borganimda, ma'lumotlarni aytmayman, lekin men sizga yordam bera olmayman. Siz psixoterapevtga borishingiz kerak dedilar. Уже bu gapni eshitib men juda ham ta'sirlandim, lekin shunaqa narsa bo'ldiki, shu ayolni o'qib ko'ring, agar rezultat bo'lmasa, men bolnitsaga yotib bo'lsa ham lechenie olaman, tam o'zimni depressiyadan chiqarish uchun dedim, chunki juda ham ko'p nevropatologlarda lechenie ham olganman. Antidepressant dorilar juda ham ko'p ichganman. И 15 yildan beri uyqusiz edim. Faqat dori bilan uxlardim. Dori edim, uxlamasdim o'shanda ham. Pachsi ertalabga yaqin uxlardim, abetda uyg'onardim. Nu rejim yo'q edi. Qiziqishlarim hech narsaga yo'q edi. Menga turtki bo'lgan narsa 99 millik kurs berdilar. Men borman kursi. Uni so'rab oldim desam ham bo'ladimi? Shu arzon kurs bo'lsa o'qirdim degan narsa bo'ldi. И уже bu kursga yo'q deya olmadim. Уже o'qish kerak. И o'qiganimda, o'qigan kunim, ertasi kuni meni qo'limga 2000 dollar pul keldi. Juma shokma. Shu o'zimga qaytganimda shunchalik hayotimga qanaqa qarayotgani уже men hayotga men borman deganim o'zida hayot menga уже boshqacha tomonlarini ko'rsatishni boshladi. Shu kungacha ko'rmagan tomonlarimni ko'rishni boshladim. Aynan VIP tarifini tanlashimning sababi menda konsultatsiya. Shu men bilganman, bilganman emas, men endi kurs bilaman, shu zo'r eshitganman, keyslarni ko'rganman, no baribir konsultatsiya olishim kerak edi. Yaxshilab konsultatsiya bo'lishi kerak degan narsa bor edi. И unda do'stup ko'proq edi, shu o'qigim kelmay qolishi mumkin bo'lib qolgan paytda 4 oygacha yana do'stup berilardi VIP tarifiga и qo'shimcha yana darsliklar. И Nargis Atarova bilan yana qo'shimcha 2 marta jonli uchrashuv. O'shalar menga VIP tarifiga вообще yozilish kerak degan narsani bergan. Ota-onamni boricha qabul qilishni o'rgandim. Men har doim nimadir o'xshamasa hayotimda men ota-onam aybdor. Men odam aybdor, onam aybdor, hamma aybdor, faqat men yaxshiman deb o'ylaganmanmi, deb shu paytda menda insonlardan emas, o'zimdan qidirish. Menga nimaga bu kerak bo'ladi, shuni tushunib qoldim. И o'zimdan qidirishni boshlaganimdan keyin, endi ayb emas, конечно, уже o'zimga kerak bu vaziyat deb o'rganib, buni tushunganimdan keyin atrofim umuman o'zgardi. Ota-onam hozir umuman boshqacha ko'rishni boshladim. Shu ular meni qanaqa yaxshi ko'rishini, shu qanaqa mehribonligini tushunib qoldim. Pul taraflama pul kelardi, kelmasdimas, lekin usha olmasdim. И o'zimga hech qachon sarfla olmasdim. O'zimga hech nimani ravo ko'ra olmasdim. Masalan, oddiy lechenie olishni ham o'zimga ravo ko'ra olmasdim. Kurs sotib olishni, masalan, hozir mana uni darsh o'qishga tayyorman. Pul qo'limga pul tushsa o'qishdan qizg'anmayman, chunki bu o'zimga kerak. И bu meni o'stiradi, men buni bilib qoldim. Oldin o'zimga ravo ko'rmasdim pulimni.
Hozir o'sha kursdan keyin уже pulla kelishi boshladi. Уже uni chiroyli taqsimlashni o'rgandim. Birinchi o'rinda o'zimni ehtiyojlarimni birinchi o'ringa qo'yishni boshladim. Sog'liq taraflama menda zreniyam juda ham past edi. 10-15% ko'rardim. Ko'rmasdim. Уже mana shunaqa juda ham qiynalardim zreniyadan i marafonga birinchi marta o'sha yozganimda maqsadlarga zreniyani yozganman. I men o'zim hozir eng shok bo'lgan joyim shu doktorga borganman. Operatsiyadan qo'rqardim, lekin operatsiya qilish kerak deb o'ylardim pastdan, chunki menga operatsiya qilish kerak deyshgan doktorlar. I bordim doktorga. Doktor aytdi, "Senga ochki uchun bordim. Ochki yozib bering, xatab ochki taqiy deb. Menga hech qanaqa sana operatsiya qilish mumkin kerak emas, i ochki kerak emas" deb qolishdi. Ima shokma, qanaqasiga meni zreniyam 3-4 edi. Ey, oxirgi marta tekshirganimga ham o'zi 3 yil bo'ldi-ku, deyman. Undan ham kamayib ketdi, pasayib ketgandi-ku, deyman. Chunki o'zim hech nimani ko'rmaslikni boshladim, o'zi odamlarni o'zidan tanimaslikni boshlagandim. I hozir zreniyam 1.25. Menga daj ochki ham kerak emas, просто лечение bilan davolanish mumkin ekan. Bu men uchun shok bo'ldim, xursandman juda ham. I mana детский massajda o'qish niyat qilardim. Ну, yetib bora olmasdim shu niyatimga. Marafonni tugatdim, сразу детский massajga yozildim o'qishga. Hozir o'qiyapman, ishlayapman, zreniyam yaxshi, natijalarim ko'p, alhamdulillah. Menda imini aybdorlik hissidan xalos bo'lish. Yulduzli marafonda 5 qadam amaliyoti bor. Bu amaliyotni men hech qayerda haqiqatan ko'rmaganman. Men juda ham izlanuvchanman. Nima bo'lsa internetda o'qiyman, psixolog qatladir eshitib qolsam borib kelaman, boshqa bunaqa amaliyot ko'rmaganman. I bu amaliyotni qilganimdan keyin men o'zimni уже aybdorlik hissidan qutulganimdan keyin men aybdor emasman, i men boshqacha ko'rinishga harakat qilib yurganimmi, yashaganimmi buni tushunib qolganimdan keyin menda уже o'sish bo'ldi. Men уже hech kimga isbotlashim shart emas, что men bunaqaman deyishim shart emas, o'zimni oqlash shart emas. Qanday bo'lsam shunday yashashni boshladim. I qanday bo'lsam shunday yashashni boshlaganimda menga juda ham chiroyli natijalar kelyapti hayotda. Maqsadla yozganda men 10 ta maqsad yozgan bo'lsam, kurs davomida birinchisi zreniya bo'lgan va men bunga erishdim. Men zreniyani operatsiya qilishini yozgandim. Meni zreniyam operatsiyasiz yaxshi bo'ldi. Ikkinchi yozgan narsam o'zimni yaxshi ko'rish. O'zimni qadrimni bilish, qanaqadir o'zini qadrimni bilgan insonlarga havosim kelardi. Qanaqadir o'zimni yaxshi ko'rishni men xohlardim, men hozir o'zimni yaxshi ko'raman. Uchinchisi ota-onam bilan bo'lgan munosabatlar vabshe o'zgardi. Xudoga shukr, alhamdulillah, ancha muncha o'zgarish bor. Bu narsaga erishdim. 4-chi детский massajda o'qish haqida yozganman. Unga erishdim. 5-chisiga уже erish jarayonida men o'tib prava olishga yozgandim, chunki men o'zim mashina haydaganman, lekin kuchli avariya bo'lgan hisobiga qo'rquv bor edi menda. Zarulim o'tirishga qo'rquv bor edi. Bu qo'rquvimni xalos bo'lganligim uchun уже pravaga yozilishga tayyorman. Tayyorligimni his qilyapman. Уже menga kerak mashina degan narsa bordi уже. Ikkilanayotgan odamlarga men bemalol ayta olaman, что kursni sotib olinglar. Hatsab nimadirdan boshlanglar. Mayli marafonga yozilmanglar, mayli hozircha kichkina kursdan bo'lsa ham boshlashligini tavsiya qilaman, chunki o'zim men bormandan boshqa kurslarga ulanib marafongacha keldim. O'shaning uchun hech ham ikkilanmasdan o'qishni tavsiya qilaman. Nargiz opaning gaplari bor, shu menga juda ham ta'sir qiladi. Har yerga eltuvchi yo'l bor, jannatning yo'li ilmdir deydilar. Ya'ni Allohga bir qadam tashab, o'sha ilmga tashaganingizda уже sizga Alloh 10 qadam, balki 100 qadam, balki 1000 qadam tashashi mumkin. Mana biron qoldirish bu niyat. To'lov qilish bu sabab. U yo'g'i Alloh natijadan, natija Allohdan de. Bizani vazifamizda niyat qilish, bizani vazifamizda biron sababini qilish. U yo'g'i Allohdan. Niyat bilan sababini qilsangiz nega endi bermaydi? Hamma narsani Alloh beradi. Nargiz Sattarovada men bitta narsani his qilganman. Ular yashab o'tgan hayotlari, ya'ni o'zlari qanaqa to'chqida bo'lganlar va qanaqa darajaga yetib keldilar, ilm orqali, bilim orqali i olib chiqolinglar ham. Chunki buni yashamagan inson bilmaydi, yashamagan inson tushunmaydi. Ularda his qilgan narsam, ular
nima deydi? Meni ham olib chiqolmaydi. O'zini olib chiqolgan inson boshqani ham olib chiqolmaydi. O'ziga yordam bera olmagan inson boshqaga ham yordam bera olmaydi. Men Nargiz Attar o'zlariga zo'r yordam berganlarini, ya'ni o'zlarini shunaqa darajaga olib kelganlarini ko'rib, men ana vastorgi bo'ldim. Shu o'lib aytib berardilar, men bunaqa yashaganman, bunaqa shu tochkamda kelganman psixologiyaga deb. I men ham shunaqa tochkada qancha psixologlarga borishimdan qat'iy nazar, shu tochkada qimirlamasdim. Qimirlasam ham orqaga qaytib qolardim tez, reski. Nargiz Attarovada o'zlariga ishonch, uverenность his qilganligim uchun, ya'ni ilmlariga ishonch his qilganim uchun shularni tanlaganman, adashmaganman, alhamdulillah. Nargiz Attarova bilan birga o'qib, sizlar ham natijalarga ham hammaga natija tilayman. Go'zal natijalarga chiqishingizga tilakdoshman.